Alo. Tinchlikmi? Nima tinchlikmi? Kecha soat 2:30 telefon qilyapsiz. Baribir uxlamayapsanmi? Ha, lekin uxlashim mumkin edi. Mumkin edi. Nega qo'ng'iroq qildingiz? Senda birgina savol. Menda bo'lsa qancha javobsiz qolgan savollar bor. Bilasan. Bilishni xohlamayman. Qaysar. Hammasiga meni ayblama. Endi kech, hammasi tugagan. Lekin sen hozir ovozimni eshitishni xohlaganding. Umuman aloqa emas. O'zing xohlamaganingda yo notanish raqamdan qo'ng'iroq bo'lsa ko'tarmasding. Hammasi o'zgargan. Sen o'zgarmaysan. Saqichni qo'y. Qaychaynamadim-ku. Qo'y dedim. Qo'ydim. Men unutish uchun qilgan hamma harakatlaring bekor ketdi. Shunaqami? Siz menga azob berish uchun telefon qildingizmi? Savolga savol bilan javob berishing. Savolga javob bergin. Hozir nimani xohlayapsan? Nima farqi bor endi? Aniqmi? Tiniq. Derazani och. Ochdim. Ko'rmayapsan. A? Voy, nega? Nega? Nega keldim? Seni ovozingni eshitgan, yuz ko'zingni ko'rgim keldi. Iforingni sog'indim. Bilasan, 2 oy oldingi suhbatimiz ahmoqona xato edi. Seni aybing yo'q edi. Aksincha, hammasi meni aybim bilan bo'ldi. Buni tan olaman. Negaki, sen meni borlig'imsan. Hayotim mazmunisan. Sensiz men hech kimman. Nega yig'layapsan? Sog'indim. Bu yoshlar sog'indimdan ko'proq. To'g'ri. Meni kechir. Yoningga qaytishimga ruxsat ber. Sizdan qochib qayoqqa ham ketardim. Tabassumingni sog'ingan. Nega undiroq kelmadingiz? Yoningga yo'latmas edim. Qayerdan bilasiz? Balki. Men hamma narsani bilaman. Ayniqsa seni. Nima meski kino yoki kitobmanmi? Yo'q. Shunchaki meni xayolim har doim senda. Endi kirib yot. Boshqa hech qachon ketmayman yoningdan. Haydasam-chi? Haydasang ham. Seni sevaman. Men ham seni. Umidjon Nurmurodov kanaliga obuna bo'ling.